Barchaga assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Mana nima uchun Hikmat Travel tanlanadi? Ishonchli firma. Sababi mana shunday, mana videoda boshida ko'rganingizdek, onaxonlarimiz, qozolarimiz juda xursand holatda ketyapti. $50, $100 qimmat bo'lsa ham kerak bo'ladi degan insonlar ota-onasini yaxshisini jo'natyapti. Video oxiriga ko'chib ko'ringlar. Videoga bitta like bosib, niyat qilganlar bo'lsa kommentariyada plus belgisini qoldirib, men ham ota-onamni 2026-yilda jo'natay deb 2026 so'zini yozib berdim. لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لك والملك لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك بسم الله الرحمن الرحيم سكر يا فرزة بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم تقديما وتشريفا ko'rsatgan Robbim o'zingga hamdlar bo'lsin, Parvardigorim o'zingga hamdlar bo'lsin, o'zingga hamdlar bo'lsin Robbim. O'zing ko'rsatgan O'rtoq zamzam ichdingizmi? भाई वो हाथ धोने वाला जगह कौन सा है इधर इधर हाथ धोने वाला आए रुकन के लगे 3-4 हज Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Ishonchli litsenziyalangan ishonchli firmada umra ziyorati ota-onangizga yaqin kunlarga niyat qilib turgan bo'lsangiz, eng ishonchli firmani tavsiya qilaman sizlar uchun. Hikmat Travel sizlarning ishonchli firma orqali ota-onangizni umra ziyoratini mukammal ravishda amalga oshirib ketadi. Umra safari Toshkent bilan reys qabullarimiz boshlangan. Hozirgi kunda dekabr oyida oxiriga va yanvar va Ramazon oylariga joylarimiz juda ham oz qolgan. Shoshilib yanvar oyiga va Ramazonga hozirgi kunda joylarimiz deyarli Toshkentda to'lib boryapti. Reyslarimiz narxlarimiz $950 dan $1000 va $1000 dan oshiqroq $2000 gacha paketlarimiz mavjud hozirgi kunda. Albatta, kimda qiziqarli savollar bo'lsa, javoblarni olishlik uchun ekranda ko'rinib turgan ikkita raqam qoldirganmiz. Biriga telefon qilib bog'lanib to'liqroq ma'lumot olishingiz mumkin. Albatta, siz Telegram, WhatsAppingiz bo'lsa, chet elda bo'lsangiz, Yevropada bo'lsangiz, imo, Telegram, WhatsApp hamma ijtimoiy tarmoq ochilgan, bemalol murojaat qilishingiz ham mumkin telefon orqali yoki yozma ravishda. Umra safariga borish hozirgi kunda Andijon, Farg'ona, Namangan, Termiz, Samarqand va ko'plab qo'shni Tojikiston davlatlaridan ham biz orqali borib kelishyapti. Albatta, ishonchlisini faqat sizlar eng yaxshisini, sifatlisini tavsiya qilaman. Safar davomligi 14 kun, 17 kungacha umra safari. 50 boshi guruh bilan birga ketib, birga qaytadi. Sanalarimiz albatta dekabr oyida 29, 31, 27, 25larga reyslarimiz, joylarimiz qo'ygan. Telefon qilib bemalol aloqaga chiqasizlar. Joylar soni chegaralangan, telefon qilib joylar bo'lsa yozdirib qo'yaverasiz. Zagram pasportingizni tashlagan holatda. Paket narximiz $1050 dan $1000 dan $950 dan boshlanadi. O'zini holatiga qarab, paketga qarab narxlar aytiladi. Paket ichida quyidagilar kiradi: avia chipta, rasmiy viza, 50 boshi hamrohligi, birga borib, birga qaytadi. Barcha transport xizmatlari bepul. Makka va Madina shaharlari bo'ylab ziyoratgohlarga olib borib, olib kelish va mehmonxonada yotib turish, ovqatlanish hammasi mana shu 14 kunlik paket ichiga kiritilgan. Mehmonxona Madina Munavvarada 2 kecha markaziy hududda joylashgan bo'ladi. Taxminan 200 metr, 250 metr masofa oralig'ida Madina Munavvarada Masjid-u Nabaviyga kirib ibodat qilib chiqishingizga yaqin. Makkada siz 11 kecha bo'lasiz. 700 metrdan 1 kilometr, 1,5 kilometrgacha bo'ladi. Eng yaqin masofasi 800-700 metrlik Sama Almiz 1 kilometr Mira Hotelda joylashgan. Qo'shimcha 4-5 ta mehmonxonasi bor. Qaysi biri bo'shligiga qarab ziyoratchilarimiz tushiriladi Makka shahrida. Ovqatlanish ham Madinada kuniga 2 mahaldan, Makkada esa kuniga 3 mahal o'zbek milliy taomlar beriladi. Faqatgina yosh katta ziyoratchilarimiz bo'lgani hisobiga faqat o'zbek milliy taomlar beriladi. Albatta, davlat nazi bor, yosh katta insonlar inovatga olgan holatda
faqatgina o'zbek milliy taomlar berilgan. Bonus sifatida firmamiz tomonidan Hikmat Travel'dan Qizil dengiz sayohati bo'lib, mutlaqo bepulga olib borib, Qizil dengiz sayohatiga olib chiqib olib kelinadi. Faqat bir kun sarflanadi mana shu Qizil dengiz uchun ham. Litsenziyalangan umra safariga Hikmat Travel bilan birgalikda borishni albatta O'zbekiston Respublika Din ishlari bo'yicha qo'mitasi tomonidan berilgan litsenziya asoslangan holatda sizlarni 14 kunlik ishonchli firmada ota-onangiz jo'natishni tavsiya qilamiz. Bemalol ekraningizda ko'rib turgan quyidagi raqamli aloqaga chiqib, qo'ldan kelgancha to'liqroq yana batafsilroq ma'lumot olib, operatorlardan zaygina pasportingizni tashlab, joylaringizni hoziroq bron qilib yozdirishingiz mumkin. Chunki Ramazonga narxlar ko'tarilib ketishi mumkin yoki joylarimiz qolmashi mumkin. Hoziroq bugunning o'zida yilning oxiriga joyingizni band qilib qo'ysangiz, 2026-yil Ramazon yoki yanvarga ko'nglingiz xotirjam uchish sanasi aniq qilinsa, Farg'onaga joyingizni yozdirsiz yoki Andijonga joyingizni yozdirsiz yoki Namanganda uchmoqchi bo'lsangiz, pasport ishlab yozdirib qo'yaverasiz va aynan shu kunga ko'nglingiz xotirjam bemalol yangi yillarga uchib ketaverasiz. Telefon aloqaga chiqib ko'rasizlar, chunki qo'ldan kelgancha xizmatdamiz. Ofislarda video lavhalar qilib va aeroportlar video lavhalar qilib, mana shu kanalga, sahifamizga obuna bo'lib qo'ysanglar, chiqarib boramiz sizlar uchun.